haligi kuni bir yigit dardini aytyapti uchta o'g'li besh olti marta uribdi elliklarga yetib qolgan yigit besh olti marta urdi mani man otamni urmagan edim deyapti agar qaytar dunyo desang man otamni urmaganman otamni xizmatini qilib duosini olganman otam mandan rozi lekin bolalarim urdi mani bolalarim mani uryapti ayolim nari yoqda qarab turibdi men ki, hey xudo urgan bolalaringni sanga kelajagi muhim bo'lsa kelajakda baxtli bo'lishligini xohlasang san bolangni qo'lini qayirmaysanmi bolam mayli bu muammo otang bilan man o'rtamdagi bu janjal sanlarga taalluqli joy yo'q san ertaga odam bo'lay desang san nimaga otangni uryapsan bu otangku deb An ona bolasini qaytarmaydimi bu mani erim bo'lsa mani mayli ursa haqqi bor so'ksa haqqi bor lekin san nima uchun otangni uryapsan sanga kim huquq berdi nima haqqing bor demaydimi boshini yorib tashlamaydimi farzandi ertaga nima bo'lmoqchisan otangni urib kim degan odam bo'lmoqchisan demaydimi agar bolasini kelajag nima bo'ldi endi u bolalar xudo urdi bu bolalarni kelajak avlodini izdan chiqardi bu bolalar kelajakda bularni avlodidan birorta bir ilmli qori olim musulmonlarga xizmat qiladigan zakot beradigan boy chiqmaydi mana ulug'bek qori ko'rsatdim ko'chamizda mana bu yigitni ko'rdizmi dedim 50 yoshlardagi yog' buyog'i ketida bir 20-22 ga chiqqan bir yigitni ergashtirib olgan ko'zi bilan mana men shuni ko'ring dedim Kimligini bilasizmi dedim mana otani o'rgangan ahvoli dedim ko'chada bakalashga terib yuribdi 50 dan o'tgan odam yigirmadan o'tgan o'g'li bilan bakalashgan musor endi ustidagi kiyimini ko'rsangiz it hazar qiladi mana otani urishlik oqibati hayotda qanchalik ko'rsatyapti